Bu video murojaatim Saturnga. Saturn, bu senga вызов, короче. Shu вызов imni qabul qil. Ha, internetga chiqib olyapsan, kar kar kar, mendan zo'ri yo'q, mendan zo'ri yo'q deyapsan. Uka, bilaman, Yandeks qilgansan. Har kim o'zini professiyasiga karillaydi. Meni ham professiyam Yandeks qilish. Дух ing yetsa, ukamjonim, вызов ni qabul qil. Bir kunga, bir sutka ichida kim ko'p zakaz qilardi o'ynaymiz. Дух ing yetadimi, ukamjonim? Sen ham Yandeks qilgansan, men ham Yandeks qilaman. Xullas kalom, ikkovimizni professiyamiz to'g'ri keladi. Дух ing yetsa, давай, вызов ni qabul qil. Mana shu videoni tagiga men javob kutaman sendan. Aka ukalar, Saturnni только belgilab tashlaylik, kommentariyani tagiga belgilab tashlaylik, отметка qilib tashlaylik. Qani ko'ramiz, hali ham Yandeks qilarmikan yoki o'zi kar-kar bo'lib ketdimikan. Gazini bosib Saturnga jo'natamiz.